o'rtoqlar chilonzorda shunaqa dom borligini bilarmidinglar man ham bilmasdim buni hozir birgalikda bilib olamiz bismillah deb xonadonimizga <imitation> kirganimizda xush kelibsiz keling aka deb bizlarni kattagina hol kutib oldi xo'sh birinchi xonamizga kiramiz birinchi xonamiz ayollarimizga gapni yig'indi mazza qilib g'iybatlashib o'tiradigan xona ya'ni bu zal to'g'ri topdinglar zal zalimizdan chiqib ikkinchi xonamizga o'tamiz ikkinchi xonamiz ham juda judayam chiroyli hichamgina ekan man bu xonani playstation xona qilgan bo'lardim endi u yog'ini o'zinglar bilasizlar bu xonamizdan chiqib uchinchi xonamiz ya'ni спальныйga o'tamiz spalniyni kengligiga qaranglar juda yam chiroyli ishlangan ha aytmoqchi спальныйdan shundoq yugurib chiqib sanuzelga kirib ketar ekansizlar qoyli qoldim gap yo'q salkam bir yuz qirq kvadrat metrga shuncha narsani qanday joylashtirish kerak ekan to'rtinchi xonamizga o'tamiz y bu ham спальныйmi bitta uyga ikkita спальный nima keragi bor man bu xonani детский xona qilgan bo'lardim bu xonadan chiqib yonidagi eshikni ochsam bu yerda kattagina sanuzeli bor ekan bu yerda sanuзе emas bu yerda akvarium qilib akula boqish kerak gap yo'q oshxonasi qolib ketdi shu yerda bo'lsa kerak manimcha oshxona kirib ko'raylikchi ye qoyil chutda ekan mana bu eshikka ayniqsa mazza qilib xuddi kinolardagidek oshxonasi bilan ovqatlanadigan joy отдельно ekan qoyil qoldim narxi ham lokatsiyasiga juda mos bir yuz ellik ming dollar ekan ma'lumotlarni barchasini opisaniyada qoldiramiz uy qidirib yurgan do'stlarimizga like jo'natib qo'yish esdan chiqmasin h aytmoqchi do'stlar layk va подписка bosishni unutmanglar